Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mana hozir Qo'qondagi saxiya do'konimizga yangi turdagi 404 mini traktor, 304 mini traktor va 1130 RML, 1105 RML mini traktorlarimizdan keldi. Hozir qisqacha video obzorini qilib, narxlari bilan tanishtirib o'tib ketamiz. 1105 motorli, kattaroq variantda, kapotlari qo'yilgan va balonlari Cherokee balondan 9,5 ga 16 li balondan qo'yilgan holatda keldi. Buni narxi 40 million so'm, kam bor kelishtirib beramiz. 20 ta ot kuchi, komplekt freza pluglari bilan. Frezasi 120 lik, 2 korpusli pluglari bor. Skorsi 8 talik skors bo'ladi. Oldi balon razmeri 612 lik, orqa balon razmeri 9,5 ga 16 lik balon bo'ladi. Buni narxi 40 million so'm. Endi baquvvatrog'i 1130 motor, 30 ot kuchi bo'ladi bu. Erkasini ko'rsatamiz. 30 ot kuchi, 1130. RML bir porsion bo'ladi. Oldi balon razmerlari 612 lik. Balon chotta oralari 120 lik agetga tushiradi. 140 ga chiqarish uchun mana razmerlari bor. Xohlagan bodlanga tushirib turib, chiqarsalar ham bo'laveradi. Orqa balon o'sha shpilka orqali kirib chiqaveradi. Bemalol agetta oralariga moslashlari mumkin. Karobkasi 28 talik karobkalar bilan bir xil bo'ladi. Orqa kardali, vomli karobka bo'ladi. Ko'tarib tushirish inshoolarigacha bor. Komplekt freza pluglari bilan beriladi. Rollari mexanika lekin o'ta yengil. Signal, pavorot, dalni bilijni, bitta avarenka, hamma chiroqlargacha bor. Yog' datchik, suv datchik, akkumulyator datchiklargacha qo'yib qo'yilgan. Tezligi 50 ga chiqadi, skorsi 8 ta, mana 4 ta birdan 3 gacha va zadni keyin mana bu yerda yon tomonda panejli pavojni skorni hisobiga 8 taga aylanadi. Yerda ichida alohida, katta yo'lda alohida haydaladi bunda. Tezligi 50 gacha chiqaveradi. Komplekt nabor kluchlarigacha beriladi. Buni narxi 45 million so'm atiga kami bor kelishtirib beramiz ozmoz. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Telefon raqamlarimiz ekran ostidagi qismida bo'ladi. Endi baquvvatlariga kelib o'tadigan bo'lsak, XT 304 markali Lowell firmasiga tegishli XT 304. Bu degani 30 ot kuchi, 4 tala balon tortadi degani. Orqa balon ham, oldi balon ham vedi shuvlangan bo'ladi. 4 tala balon tortadi. Ot kuchi 30 ta, motor 3 porshinli, 3 porshin radiatorli motor. Garantiyalari 1 yilgacha beriladi. Karobkalari 404 karobkasi bilan deyarli bir xil. 8 ta skorsli bo'ladi, panejli pavojnilarigacha bor. Tezligi 60 gacha chiqaveradi. Mana datchiklari, suvdiki, yog'diki, salarkaniki, bu tezligi necha yurishigacha, hatto akkumulyator zaryadigacha ko'rsatadi. Kalit orqali qo'shadi, signallarigacha bor. Rol gidravlistiki bo'ladi. Hozir orqasini ham o'tib ko'rsatamiz. Tepasida navestlarigacha bor. Narxi 7400 dollar, narxini aytib qo'yamiz. 7400 dollarga 304 mini traktorimiz. Faralari oldi orqa faralarigacha qo'yilgan holatda. Mana led fara orqadan led faraga qo'yilgan bo'ladi. Endi bu stoplari, avarenkalari qo'yib qo'yilgan. Sidenlari legirovkali, o'zlaringa moslab legirovka qo'yaverasizlar. Ruchka gazlarigacha bor. Orqa ko'tarib tushirishlari inshoolli bo'ladi va persept to'kib tushiruvchi nasoslargacha o'rnatib qo'yilgan. Karda livomli bo'ladi. Bemalol agregatlar ulasalang bo'laveradi. Freza, chizel, ochar, puluk. Xohlagan narsalarni ulab ishlataverasizlar. Mana persept bo'lari ham o'ta baquvvat, karobka redektorlari ham o'ta katta, mana tagidan ko'rishlaringiz mumkin. Balonlar razmer bo'ladi. Hozir shu holatda 120 ga turibdi. Chotonavasi 120. Chiqarsalaring ham bo'laveradi. Balon diskasini naborot qo'ysalaring 140 ga chiqaveradi. Kirgizmoqchi bo'lsalaring palos orqali kirgizaverasizlar. 7400 dollarga bu 30 ot kuchlisi. Endi mana bu qizil ranglisi bu qimmatroq 9500 dollar. 404 lekin ot kuchi 40 ta ot kuchi, 4 tala balon tortadi, 4 porshin motor. Motor 4 porshin, oldi orqa tortadi. Tezligi 60 gacha chiqaveradi. Bemalol 3 korpusli pulikdi. O'ynab kulib tortaveradi. Radiatorli oldida toshlarigacha qo'yilgan. Ancha ham vesi bor, og'ir holatda bosiq traktor. Faralari bunda LED qo'yil, LED faralarda qo'yilgan. Dalni bilijni barcha skorlari bor. Rol bunda ham gidravlistik rol. Barcha funksiyalari bor. Skori 16 talik skor bo'ladi. Gazlarigacha, ruchka gazlarigacha bor. Panejli pavojni quyon toshbaqalarigacha. Hatto avarenka dalni bilijnilarni ham mana pastga moslab qo'ygan bo'ladi. Karobkalari bartovoy emas, tashqi bartovoy emas, ichki bartovoy bo'ladi. Sidenlari legirovkali sidena. Tepalarda naveslarigacha bor. Balon razmerlari orqa baloni 12 ga 11 ga 220 to'rli balon ekan, 20 to'r razmer. Balon toshlarigacha bor.
Buni narxi 9500 dollar. Kami bor kelishtirib beramiz. Manzil Qo'qondagi Saxiy do'koni. Bemalol ekran ostida nomerlarga aloqaga chiqib, kelib xarid qilishlaringiz mumkin. Bu 3 Porsche, 4 Porsche'larga dokument qilib beriladi. Bularga dokument kerak bo'ladi. Kimda kimni shu savol qiziqtiradigan bo'lsa, olganlaringdan keyin pasport, o'sha rasmlarni yoki kopiyalarini tashlab bersalaring, bir haftaning ichida uzog'i dokumentlari qilib beriladi. Bir Porsche'li mini traktorlar bu motobloklar qatori yuraveradi. Bunga dokument kerak bo'lmaydi. Chunki bir Porsche bo'ladi. Bu 2 Porsche, 3 Porsche, 4 Porsche'larga dokument qilib beriladi. U o'zimiz yonimizdan qilib beriladi. Keyin garantiyalari 1 yilga beriladi. O'ta baquvvat traktorimiz. Bemalol kelib, xarid qilib olib ketishlaringiz mumkin. Dastavkalarimiz vodiy bo'ylab kelishilgan holatda yetkazib beraveramiz boshqa viloyatlarga. Shopir gaplashib, dastavka qilib chiqarib yuborishingiz mumkin. Kelib ko'rib, kelishib, bemalol xarid qilib ketishlaringiz mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Like, podpiska bosib qo'llab-quvvatlab turasiz. Obunachilar uchun optimal narxlarda qilib beramiz.